Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Assalomu alaykum, Arzon bozor rus kanal muxlislari. Bugungi videoyimizda mashinalar narxi, ya'ni 14 xil mashinalarning narxi bo'lib o'ta. Matiz, Lacetti, Cobalt hammasi bo'ladi. Sizlardan bitta narsani iltimos qilib qolamiz. Videoni boshlashdan oldin videoni ostiga podpisatsiya va qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yishingiz. Shunda bizni doimo birinchilardan bo'lib ko'rasiz. Shunaqa birinchi mashinamiz. Matiz Best Super. Yili 2011-yil. Probegi 125 000 yurgan. Yonilg'isi benzin va metanda yuradi. Holati yaxshi, konditsioneri bor, kamera, pioner kolonkalar qo'yilgan. Narxi yekesi 4000 dollar, Farg'ona viloyatida. Nomerlari 90li kodi bilan 319-65-55. Telefon qilib bemalol navrotlar haqida gaplashib olsangiz bo'ladi. Keyingi mashinamizga o'tamiz. Gentra 1-chi pozitsiya, mexaniki, yil 2019. Probegi juda ham yaxshi, 16 000 yurgan. Benzin yonilg'isi, benzin va metan, 90-tali, zavoddan chiqqan gaz bilan. Holati ekesi, alo, toza mashina, kraska bo'lmagan. Narxi 13 000. Toshkentning Olmaliq tumanida. Nomerlari ekesi, 93-lik kodi bilan 183-53-92. Telefon qilib, holat haqida yana bir marta boshqatdan gaplashib, sotib olsangiz bo'ladi. Keyingi mashinamiz. Nexa 1 Lux Consener. Yil 2005-yil oxiri. Probegi 61 000 yurgan. Yonilg'isi faqat benzinda yurgan, gaz qo'yilmagan. Holati ekesi, holati zo'r. Oldi 10 krilogi yarmi kraska qilingan. Narxi ekesi 5,5 ming dollar, yana kelishiladi. Buxoro viloyatida. Nomerlari 93-lik kodi bilan 475-78-78. Telefon qilib, holat qanaqaligi to'g'risida yana bir marta boshqatdan o'zingiz gaplashib sotib olsangiz bo'ladi. Mashina zo'r. Keyingi mashinamiz Matiz Super Candior. Yil 2010. Probegi 137 000 yurgan. Yonilg'isi faqat benzinda yurgan. Holati yaxshi, kraskasi hali toza, kraskasi qilinmagan. Narxi ekesi 3800 dollar. Yana kelishilar Toshkent shahrida. Nomerlari 90-lik kodi bilan 027-17-89. Telefon qilib narx-navosini kelishib tushirib olsangiz bo'ladi. Shunaqa, mashina zo'r, haydashga yaraydi. Ishga haydalgan, ish qilinmagan. Keyingi mashinamiz Volga 31. Yili 1993-yil. Yonilg'isi benzin va metanda yuradi, temir balloni bor. Holati ekesi, holati yaxshi, motor hadi o'yli zo'r qilingan, xarajati yo'q. Narxi 3000 dollar, yana kelishiladi. Toshkent shahrida. Nomerlariga kelsa, 98-lik kodi bilan 366-73-67. Telefon qilib, holat haqida yana bir marta boshqatdan gaplashib, yana hammasini tushunib olsangiz bo'ladi. Mashina zo'r, ishga yaroqli. Keyingi mashinamiz Gentra 2-chi pozitsiya Euro mexaniki. Yili ekesi 2014-yil. Probegi 110 000 yurgan. Yonilg'isi benzinda ham metanda yuradi. Holati ekesi, holati a'lo, zo'r, hech narsa qilmagan, kraskasi toza. Narxi 9 000 dollar, yana kelishiladi. Xorazm Shovot tumanida. Nomerlar 99-lik kodi bilan 564-23-12. Telefon qilib, normal narxlarni kelishib olsangiz bo'ladi. Keyingi mashinamizga o'tamiz. Keyingi mashinamiz Nexa 2 Dons, 1.6 motor, yil 2009, probegi 149 000. Yonilg'isi benzin propan yuradi, holati yaxshi, kraska toza, eksport variant. Ishga faqat borib kelingan, ish qilinmagan mashina. Narxi ekesi 5 000 dollar. Jizzaxda Baxmal tumanida. Nomerlari ekesi 94-lik kodi bilan 194-12-44. İkinci nomerlari agar birinchisi yoqib bo'lmasa 94-lik 348-43-26. Telefon qilib kelishib olsangiz bo'ladi. Keyingi mashinamiz Nexa 3 avtomat korobka 4-chi pozitsiya. Yil 2018. Probegi yaxshi, 38 000 yurgan. Yonilg'isi faqat benzinda. Holati ekesi, holati a'lo, gap bo'lishi mumkin emas. Toza mashina, shumka qilingan, balonlari yangi. Narxi 8800. Agarda Damas barter qilinishi mumkin ekan. Kimda Damas bo'lsa, Damas barter qilasizlar. Buxoroda. Nomerlari ekesi 94-lik kodi bilan 122-77-79. Telefon qilib kelishib olsangiz bo'ladi. Keyingi mashinamiz Cobalt 2-chi pozitsiya mexaniki. Yil 2018. Probegi yaxshi, 17,5 ming yurgan.
Halol. Yonilg'isi faqat benzinda yurgan gazi yo'q. Holati kelsa holati zo'r. Kraskasi toza, kraska qilinmagan. Narxi 8900 bo'lishi. Farg'ona viloyatida nomerlari 93-lik kodi bilan 373 1874. Mashinaning holati yaxshi, yangi deb turibdi. Bemalol narx-navosini yana bir marta kelishib, telefon qilib olsanglar bo'ladi. Shuna qilib yana keyingi mashinamizga o'tamiz. Gentra 1 euro mexanika. Yili 2015 oxiri. Probegi yaxshi 75 ming yurgan. Yonilg'isiga kelsak, faqat benzin yurilgan, gaz qo'yilmagan. Holati zo'r, kraskasi toza. Faqat ishga borib kelingan mashina. Narxiga kelsak, yaxshi narx 8,5 ming. Toshkentda Chilonzor tumanida. Nomerlari 90-lik kodi bilan 327 1955. Birinchi sochi bo'lsa, ikkinchi nomerlari 97-lik kodi bilan 330 24 20. Bemalol telefon qilib kelishib olasizlar. Keyingi mashinamiz Nexus 2 Don 1.6 motor. Yili 2009-yil. Probegi 520 ming. Yonilg'isi benzin gaz. Holati yaxshi, kraskasi toza. Narxiga kelsak, 5200 dollar. Toshkent viloyati, Toshkent shahrida. Nomerlari 93-lik kodi bilan 547 24 83. Telefonlarga telefon qilib, bemalol narx navosini kelishib olsanglar bo'ladi. 1.6 motor mashina, mashina holati yaxshi. Shuna qilib keyingi mashinamizga o'tamiz. Cobalt 4-inch pozitsiya avtomat korobka. Yili 2020. Probegi yaxshi, 12 ming yurgan. Yonilg'isi faqat benzin, gaz o'rnatilmagan. Holati kelsak, holati a'lo. Azgina pento bor. Narxi 11200, azgincha kami bor. Andijon shahrixon. Nomerlari 99-lik kodi bilan 495 55 31. Kelishib yana nima bo'lgan haqida qanaqa aybi borligini yana bir marta boshqatdan gaplashib sotib olsanglar bo'ladi. Mashina zo'r, yangi, probegi halol. Keyingi mashinamiz. Lacetti 3 avtomat korobka. Yili 2012, probegi 152 ming yurgan. Yonilg'isi benzin va metan. Holati kelsa, holati zo'r, kraskasi bor. Kraska qilingan azgincha. Narxi 7800, Toshkent shahrida. Nomerlari 98-lik kodi bilan 338 09 03. Telefon qilib mashinani holatini bilib yana gaplashib olsanglar bo'ladi. Mashina yaxshi, holati zo'r, haydashga yaroqli. Keyingi mashinamiz Matiz Best. Yili 2006-yil, probegi 170 ming yurgan. Yonilg'isi benzin va propanda yuradi. Holati kelsak, holati zo'r, toza mashina. Rasxoti yo'q. Narxi 3,5 ming dollar, yana kelishiladi. Surxondaryo viloyatida. Nomerlari kelsak, 99-lik kodi bilan 303 02 71. Telefon qilib, yana nima aybi bor? To'liq ma'lumotda gaplashib sotib olsanglar bo'ladi. Mashinani holati yaxshi, haydashga yaroqli. Keyingi mashinamiz Malibu avtomat korobka full. Yili 2014 oxiri 2015. Probegi 39 ming yurgan. Halol. Yonilg'isi faqat benzin yurilgan, gaz qo'yilmagan. Holati kelsak, holati a'lo, kraskasi toza. Kraska qilinmagan. Narxi 18700. Nomerlari 99-lik kodi bilan 840 55 45. İkinci nomerlar 99-lik kodi bilan 497 22 27. Manzillari Toshkent Mirzo Ulug'bek. Keyingi mashinamiz Nexus 2. Yili 2014, probegi 142 ming. Halol. Yonilg'isi benzin va metan yuradi. Holati zo'r, lyuks konditsioner bor. Azgincha orqa qanotda kraska bo'lgan. Narxi 6200, yana kelishiladi. Farg'ona Marg'ilon tumanida. Nomerlariga kelsak, 93-lik kodi bilan 978 11 11. Bemalol telefon qilib, yana bir marta nima aybi bor to'g'risida to'liq ma'lumot olib gaplashib olsanglar bo'ladi. Mashina yaxshi, holati zo'r. Keyingi mashinamiz Mercedes-Benz GLC Coupe 300 Wrestling. Yili 2019, probegi yaxshi, 1600 salondan uyga borgan. 1-2 joylik. Yonilg'isi faqat benzin, gaz yo'q. Holati kelsa, holati a'lo, rastamoshka qilingan, tonirovka ruxsati bor. Narxi 85 ming dollar. Toshkent viloyati, Toshkent shahrida. Uzr. Nomerlari 90-lik kodi bilan 925 88 88.
Maşını cüdeyem zor, halatı vapşi zor, yakşı maşını tanirovkalıgı ruhsatı bar, asıyla buladı. Mana bugünkü videomuzda 14 xil maşını narxni o'z haqida bir oldinglar. Inamarkadan tortib oddiy maş, ishchi maşınigacha narxni o'zini bildinglar. Keyingi videolarimizda qatta qaysi viloyatda narxni olan bilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyada o'z izohingizni qoldiringlar. Videoga like bosib esdan chiqmang. Qilgan mehnatim sizlarga yoqqan bo'lsa, juda ham xursandman. Sizlar qilib sizlar bilan, ya'ni keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.